Ancha sifatlardan keyin nima kelar ekan? Infinitive. Keyingi esa bizda infinitivda bitta qoida bor. Subject plus verb plus object or pronoun or noun plus infinitive. Demak, subject plus verb plus object plus infinitive. Misol uchun I want you to study hard. I want you to study hard. Man sizlarni qattiq o'qishlaringizni xohlayman. O'qishlaringizni xohlayman. Mana bu ishi tarjima qilinyapti. Infinitive. Demak, subject, verb, pronoun, infinitive. Mana bu formula. Keyin yana qancha infinitive keladi? Special verblardan keyin. Ya'ni o'zini maxsus fe'llari bor. Bulardan keyin doim infinitive keladi. Misol uchun want, prefer, such. I want to study. I prefer to visit somewhere. Demak, bu maxsus fe'llar 50 tacha, 100 tacha maxsus fe'llar bor. Ko'p qo'llaniladigan, uni videoning oxirida sizlarga joylashtiraman. Endi gerundi, uni qachon ishlatamiz? All pronouns plus verb ing. I am very, very sorry. All preposition. Preposition. Ya'ni barcha predloglardan keyin gerund keladi. Misol uchun I am keen on learning English. I am keen on learning English. Inglizni o'rganishni ishqibozman, jinsiman, juda ham yoqtiraman. Demak, keen on degan so'z bu predlog va predlogdan keyin nima keldi? Gerund, ya'ni verb ing keldi. Demak, barcha predlogdan keyin verb ing keladi. Keyingisi, bizda goli birikmalar bor. Misol uchun, go fishing, go shopping, go skating, go hunting, go skiing, go jogging, va hokazo, hokazo. Bularni ham videoning oxirida yana 5-6 ta goli birikmalar bor, ularni ham yozib qoldiraman. Xo'p, goli birikmalar barcha predloglardan keyin plus buni ham o'zini maxsus fe'llari bor, ya'ni special verbslardan keyin ham gerund keladi. Misol uchun hate, enjoy. For example, I hate reading books. I enjoy learning new languages. Demak, hate, enjoy, bulardan keyin biz verb ing-ni olamiz. Demak, maxsus fe'llarni ham gerundga tegishli, infinitivga tegishli bo'lgan maxsus fe'llarni barchasi videoni oxirida yoki o'zim yozayotgan grammatika kitobda yozib qoldiraman hammasini. Demak, infinitiv bilan gerundni farqini tushundinglar. Gerund umumiy bo'lgan ish harakatlarga nisbatan, infinitiv maqsadga yo'naltirilgan ish harakatlarga nisbatan. Barcha sifatlardan keyin infinitiv keladi. Va subject plus verb plus object pronoun noun undan keyin infinitive keladi va o'zining maxsus fe'llari bor. Barcha predloglardan keyin gerund keladi va goli birikmalar, ya'ni gerundli birikmalar, goli birikmalar. Buni o'zgartir, go fishing o'rtasiga hech narsa qo'ymaydi. Go to fishing deb bo'lmaydi. Go fishing bu ibora birikma. Bular gerund bilan va buni ham o'zining maxsus fe'llari bor. Keyingisi. Infinitive. Ichida bizda yana bor bare infinitive. Bare infinitive. Xo'p, bizda infinitive bu 2 verb 1. A bare infinitive 2 sis verb 1. Mana bu farqi infinitive va bare infinitive. Endi qachon bare infinitive ni ishlatamiz? Xo'p. All modal verbs plus 2 sis verb 1. Modal fe'llarni o'tganimizda aytgandim, ha? Modal fe'llardan keyin har doim fe'l birni o'zi keladi. Mana bu bare infinitive deb ataladi. Keyingisi make va let so'zidan keyin ham faqat fe'l bir keladi to'siz. Misol uchun make bu yerda majburlamoq ma'nosida keladi. I make you study hard. Man sizlarni qattiq o'qishga majburlayman. I make you study hard. Let I let you go home. Uyga ketishlaringizga ruxsat beraman. Qarang, let fe'lidan keyin shunchaki fe'l bir keladi, to'siz. Make fe'lidan keyin ham
Shunchaki tusiz fe'l bir keldi. Demak, make letdan keyin fe'l bir. Endi sizlarga bitta zo'r savol. Qachon make va letdan keyin to verb 1 keladi? Bu testlarga ham ko'p tushadi. Qachonki passive voice bo'lib kelganda. Misol uchun I was made to study hard. Men qattiq o'qishga majburlandim. Made majburlamoq va mana to study infinitive keldi. Demak, passive voice bo'lganda make dan keyin infinitive keladi. Xuddi shunday let. I was let to go home. Uyga ketishga ruxsat berildi menga. Demak, let fe'lidan keyin ham infinitive kelishi. Demak, make va let so'zidan keyin odatda fe'l bir keladi, bare infinitive active voice'da. Passive voice'da bo'lib kelganda make va letdan keyin biz infinitive olsak bo'ladi, ya'ni infinitive bilan keladi. Yana qanaqa so'zlardan keyin? Would rather, would sooner, hamda had better. Mana bu uchta so'zdan keyin ham bir infinitiv keladi. Ya'ni to'siz fe'l bir. Mana bu bir infinitiv. Infinitiv bilan bir infinitiv farqiga bordinglar. Xo'p, keyingisi. Xo'p, infinitiv ketdi, gerund ketdi. Bizga participle 1 and participle 2. Okay, very good.